Ayrim vaziyatlarda yo'lda yengil avtomobilda harakatlanib ketayotganingizda sizdan oldinda chap tomondagi tasmani yuk transport vositasi egallab, atrofdagi boshqa haydovchilarga birmuncha noqulayliklarni yuzaga keltiradi. Vaholanki yo'l harakati qoidalarida mazkur turdagi transport vositalari uchun ham tasmalar bo'yicha harakatlanish tartibi aniq belgilab qo'yilgan. Siz ko'rib turgan mazkur belgi qoidalarning 5-tur axborot ko'rsatkich belgilarining turiga mansub bo'lib 587 tasmalar bo'yicha harakatlanish yo'nalishi deb nomlanadi. Uning izohiga ko'ra, belgida qaysidir transport vositasi harakatlanish taqiqlanganligini bildiruvchi tasvir tushirilgan bo'lsa, demak ushbu turdagi transport vositasi belgilangan tasmada, ya'ni belgida ko'rsatilgan tasmada harakatlanish taqiqlanganligini bildiradi. Yo'l harakati qoidalarining 67-bandiga ko'ra, yuk transport vositalari qatnov qismining o'ng tomonida harakatlanish tartibi belgilangan. Bunda yuk transport vositasining haydovchisi chapga burilmoqchi yoki qayrilib olmoqchi bo'lganda, shuningdek, o'zidan oldinda bo'lgan transport vositasidan o'zib ketmoqchi bo'lganda chap tasmani egallashi mumkin. Hozir biz Toshkent shahridagi erkin muntazam yo'l patrul xizmati maskanidan chiqib, Sirdaryo viloyati tomon ketish, ya'ni M39 avtomobil yo'lidamiz. Mazkur yo'lda harakatlanish uchun bitta yo'nalishda ikkita tasma mavjud. O'ng tomonda esa ko'rib turganingizdek 587 belgilar o'rnatilgan. Yuk transport vositalarining haydovchilari mazkur belgi talablariga hamda yuqorida keltirib o'tilgan band talablariga qay darajada rioya qilayotganliklarini o'rganamiz. Qaysi holatda o'tish mumkinligini bilmasangiz, qanday siz tasmalar bo'yicha harakatlanyapsiz unda? Xo'p, o'shanga menga tushuntirish kerak-chi, qayerda xato qildim, nima qildim hozir? Qoida bo'yicha har doim o'ng tomondagi tasmani egallab yuringda faqatgina mustasno holatlar belgilangan. Chapga burilmoqchi bo'lganingizda, qayrilmoqchi bo'lganingizda, shuningdek, oldindagi transport vositasidan o'zib ketmoqchi bo'lganingizda. Shundagina siz chap tomondagi tasmani egallashingiz mumkin deb, ya'ni o'zib ketishni amalga oshirgandan keyin o'zingiz tasmangizga qaytishingiz kerak. Tushuntir oldimi? Qoidaga rioya qiling. Yo'l harakati qoidasining 67-bandi bo'yicha yuk transport vositalarining harakatlanish yo'nalishi, ya'ni tasmalar bo'yicha harakat yo'nalishi ko'rsatilgan. Bo'ldi, men tushundim uni. Tushundingizmi? Tushundim. O'zingiz qarang, chap tomondagi tasmani egallab kelyapsiz. To'g'rimi, noto'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri, men mana shunday qildim. Ming bor uzr. Toshkent shahridan chiqib kelguningizcha o'ng tomonda belgilar bordi, 587. O'rnatilgan, e'tibor bermaysizmi? Siz yo'lovchimisiz? Haydovchi bilan gaplashaylik, xo'p? Siz mana Toshkent shahardan chiqqandan keyin mana shu joyga kelguncha 587 belgini ko'rmadingiz. Balki e'tibor bermagandirsiz. E'tibor bermagan bo'lishi mumkin. Lekin haydovchi belgilarga e'tibor berib qarab yurish kerakmi? Ha. 587 belgisiga amal qilmasdan chap tomonda egallab kelganingiz uchun ma'mur bo'yicha nima rasmiylashtirib berasiz nisbatan? Yo'l belgisining talabiga bo'ysunmaganingiz uchun. O'zi bilasizmi 587 belgisi qanaqa ekanligini? Xabaringiz yo'qmi? Aynan yuk transport vositasini boshqarasiz, shu transport vositalariga tegishli. Sekin kelyapti, sekin kelyapti, men 5-6 atrof kelyapti. Endi oldinga to'lay deb shu maqsadda men oldinga o'tdim. Chap tomonga o'tdingiz? Erkin postdan chiqqandan keyin o'ng tomonda 587 belgisini ko'rdingizmi? Qanaqa belgi ekan o'zi? To'xtash mumkin emas. To'xtash mumkin emas? 587 ni to'xtash mumkin emas deb aytayapsiz. Ha, chaqirdi. Qaysi biri bilmasam. E'tibor bermagan. Mana bitta yo'nalishda ikkita tasma bo'ladigan bo'lsa, yuk transport vositalari chap tomondagi tasmani egallash taqiqlanganligi ko'rsatilgan bo'ladi. Lekin siz chap tomondan kelyapsiz. To'xtatilgan yuk avtomobillari haydovchilarining deyarli barchasi yo'l bo'yida o'rnatilgan 587 qo'shimcha axborot belgisiga e'tibor bermaganligini yoki ko'rmaganligini, hattoki ularning ayrimlari bu belgining ko'rinishi va mohiyati qanday ekanligini bilmasligini ham ta'kidlab o'tishdi. Yo'lda 587 belgisini ko'rdingizmi? Qanaqa belgi ekanligini xabaringiz bormi o'zi? Yo'qmi? 587 eslab qo'ying. Nima haqida ekanligini bilmayapsiz hozir, lekin sizga o'sha belgini talabini buzganligingiz uchun ma'mur bo'yicha rasmiylashtiradi. 30 tezlikda boryapti. Men Surxondaryoga borishim kerak. Men sizni eshityapman, qarang. Siz meni tushuning. Siz mayli o'zib ketdim deyapsiz. Chap tomonga o'tdimda, oldimdagi transport vositasidan o'tib ketdim deyapsiz. Siz o'tgandan keyin yana tasmaga qaytishingiz kerak. Tushuntirdim, siz o'sha tasmaga qaytmayapsiz yana. O'ng tarafimda zil kelyapti. O'ng tomoningizda zil emasdi, adashdingiz shu joyga. Shu joyga adashdingiz.
Oyun tamamınızda pirajka özlem yok idi, zil ham yok idi. Başka transfosası vardı. Siz karamagan için oşa transfosasını kaysa ikanligini, kaysa rusundaligini bilmeyesiniz. Yol hareketi koydularını 5-8-7 belgisi bu. Bilasizmi qanaqaligini? Xabaringiz yo'qmi? Yuk transfosasını boshqarasiz lekin. Aynen sizga tegishli belgi edi u tomonda. E'tibor bermagansiz. Hozir sizga ushbu belgini talabini buzganligingiz uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beradilar. Tushuntira oldimmi? Belgida ko'rsatib qo'yilgan belgi 587 axborot ko'rsatkich belgilanib turgan mansub. U yerda yuk transport vositasi harakatlanish taqiqlanganligi ko'rsatilgan tasvir tushirilgan. Taqiqlovchi belgi, ya'ni 587 ning ichida. Tushuntira oldimmi? Ya'ni siz qaysi tasmada harakatlanish taqiqlanganligini bildiradi. Tushuntira oldimmi? Siz mana qachondan beri yuk transportini boshqarasiz? Qancha? 1 yil bo'ldi. 1 yildan beri shu belgiga e'tibor bermagansiz lekin. To'g'rimi? Endi bilyapsiz. To'g'risini aytsam, qonun qoidalarini buzdim. Bu yaxshi emas-ku, ertaga yo'l transport hodisasi sodir bo'lsa nima bo'ladi? Sasta aytaman. Yuk transport hodisasi chakini talofat keltiradimi? Yengil mashinalarni maydalab o'tib ketadi-ku bular. Agarda qoidani buzib, ko'ngilsiz hodisa sodir bo'lsa. Yuk transport vositasi yengil avtomobillarga nisbatan og'ir vaznga katta gabaritga ega. Ayniqsa yuqortilgandan keyin gaz yoki tormoz tepkisini keskin bosmaslik, me'yorni saqlay bilish kabi muhim jihatlar haydovchidan tajriba va katta mas'uliyatni talab etadi. Yo'llarda tasmalar bo'yicha to'g'ri harakatlanish esa yo'l transport hodisalarining oldini olishda muhim ahamiyatga ega. Shunday ekan, barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga rioya etgan holda o'zaro madaniyatni saqlab harakatlanishlarini so'rab qolamiz.